Rumliklerning Xristian diniga o'tishi. Milodiy 305-yilda Rum davlatida g'aroyib hodisa yuz berdi. Saltanatlarini saqlash maqsadida nasroniylarning qonini daryodek oqizgan, ularning jasadlaridan ko'priklar yasagan Rumliklar birdan imperator Konstantin taxtga kelishi bilan nasroniylik dinini davlatdagi rasmiy din deb e'lon qildilar. Bu tarixiy voqea nasroniylarning boshlarini ko'kka ko'tardi. Bu kunni o'zlariga bayram qilib nishonlaydigan bo'ldilar. 3 asrlik juda qattiq tazyiqlar ortidan kelgan bu hodisa ularning nazdida juda katta g'alaba deb hisoblanardi. Lekin aslida bu hodisa ular o'ylaganidek haqiqiy g'alaba bo'lmagan. Balki aksincha, ularning diniy mag'lubiyatga uchragan kunlari bo'lgan. Ular kattakon imperiyani qo'lga kiritgan bo'lsalar-da, bu bilan birga o'zlarining buyuk dinlarini qo'ldan chiqarib qo'ydilar. Chunki Rumliklarning butparastligi ularning dinlariga aralashib ketib, Isoviylikning haqiqiy mohiyatidan chiqarib tashladi. Mana shunday qilib, nasroniylik o'z mansublari tarafidan buzib tashlandi. Bu dinning buzilishida imperator Konstantinning katta roli bo'lgan. Dunyo hayotining quli bo'lgan Konstantin o'z shaxsiy manfaati va taxtini saqlab qolish maqsadida hamda tortishib turgan toifalar, butparastlar va nasroniylar oralarini kelishtirib qo'yish maqsadida nasroniylik va butparastlik dinini bir-biriga aralashtirib tashlashga qaror qildi. Natijada o'rtada ikkisidan aralashgan yangi din paydo bo'ldi. Butparastlik bilan aralashib o'zgartirib tashlangan, siyosatdan ajratib qo'yilgan nasroniylik dini Rumliklar hayotidan hech narsani o'zgartira olmadi. Bu din insonlarga faqat rohiblikdan boshqa narsani keltirmadi. Aslida Konstantinga aynan shu narsa kerak edi. Nasroniylarning qo'zg'olonlariga qarshi kurashib, holdan toygach, ibodatxonalarni din odamlariga ochib berib, siyosatni o'z qo'lida ushlab qolishni maqsad qilgan edi. Uning tartibiga ko'ra, diniy muammolarni rohiblar hal qilar, siyosatni esa imperator o'z xohlaganidek boshqarardi. Din imperatorni emas, balki imperator dinni boshqarib nazorat qilib turardi. Tarixda bo'lib o'tgan bu hodisalarni o'qib o'rgansak, hozirgi kunimizda g'arb sevar hukumatlar tarafidan musulmonlarni sufilashtirish harakatlarining parda orqasida nimalar turganini anglab yetishimiz qiyin bo'lmaydi. Konstantin aslida davlat boshqaruvini qulaylashtirish uchun nasroniylikni qabul qilgan edi. Uning dindorligi faqat yuzaki va soxta bo'lgan. Uning nasroniylashgan Rum davlatida ilk avval rohiblarning sonlari ko'paytirildi. Birgina baliq bayramida 50 ming rohib to'plangani tarixda naql qilinadi. 4-chi asrga kelib, birgina rohib 5 mingta rohibni nazorat qilgani rivoyat qilinadi. Konstantin bu ishlar bilan siyosatga moslashtirib o'zgartirilgan nasroniylik mafkurasi ostida butun davlatini birlashtirishni maqsad qilgan edi. Ikkinchidan, rohiblarning martabalari xalq nazdida imperatorning obro'-e'tiboridan ilgarilab ketmasligi uchun rohiblar tarbiyasiga g'ayritabiiy zohidlik ko'rinishlari ibodat sifatida talqin qilina boshladi. Mana shunday qilib, dindorlar xalq oldida doimiy shaklda obro'sizlantirilib kelingan. Tarixchilar bu to'g'risida juda g'aroyib hodisalarni naql qilganlar. Misol uchun, rohib Makarius 6 oy mobaynida badanini chivinlarga chaqtirish uchun kiyimsiz suv omborlarida yotgan. Yana bu inson har doim o'zi bilan og'ir temirlarni ko'tarib yurgan. Yana boshqa bir rohib 3 yil mobaynida bir oyog'ida ibodat qilgan va mana shu muddat mobaynida yotib uxlamagan. Charchagan zamonida orqasini bir ustunga suyab uxlagan. Yana ba'zi rohiblar kiyim kiyishni o'zlariga harom deb hisoblashgan. Uzun sochlari bilan avratlarini yopishga uringan va hayvonlar kabi qo'l va oyoqlari bilan yurishgan. Yana ba'zilari qabristonlarni o'zlariga maskan tutib olganlar. Aksariyati go'sht yemasdan o'simliklar bilan kun kechirganlar. Badanlarini yuvishni ruhlarining pokligiga teskari deb bilganlar. Ularning nazarida taqvoga eng yaqin bo'lganlari pokizalikdan eng uzoq bo'lib, kirliklarga eng yaqin bo'lgan kimsalar edi.
Bir rahib o'zining peshvolarini shunday maqtab sifatlaydi. Rahib Altoni butun umrida oyoqlarini yuvish gunohini qilmagan. Rahib Abraham ham 52 yil mobaynida qo'liga, yuziga va oyoqlariga suv tekkizmagan. Rahiblarga ko'ra, ayollar bilan munosabatda bo'lish savobli amallarni bekor qiladigan juda katta gunoh deb bilingan. Hatto o'z onalari, opa-singillari bilan muloqotda bo'lishni ham gunoh sanashgan. Bularning barchasi dinga chuqur ketishning oqibati mana shunday bo'ladi degan tushunchani oddiy insonlarning zehniga o'rnashtirib qo'yardi. Mana shunday qilib odamlar ikki qismga ayrildi. Dindor rohiblar toifasi va dinga faqat ma'lum marosimlardagina ish tushadigan, qolgan umri o'z nafsi yoki davlat xizmatiga atalgan avom xalq. Xalqning aksar qismi inson fitratiga teskari bo'lgan uchun rohiblik va dindorlikdan qochib kelgan. Yuqori tabaqali rohiblar bo'lsa, buning tamoman aksi bo'lib, eng lüks va dabdabali hayot bilan kun kechirardi. Bunday rohiblarning axloqlari buzilib, qalblari mol dunyo muhabbati bilan to'lib toshdi. O'z maqomlarini bir tijorat moli kabi ishlatardilar. Odamlarga soxtakorlik bilan jannat bog'larini, mag'firat qog'ozlarini, jahannamdan ozod bo'lish cheklarini, harom narsalarni halolga aylantirib beradigan ijozatnomalarni sotishar va o'zlarini Alloh bilan bandalar orasidagi vositachi ma'sum avliyolar deb tanishtirishardi. Odamlardan pora olishar, ribo bilan shug'ullanishardi. Dindor poplar 11. asrga kelib, hatto qirollar bilan to'qnashuvga kiradigan darajada kuchayib ketdilar. Ular oralarida shiddatli kurashlar boshlandi. Ko'pincha patriarxlar qirollardan ustun kelardi. 1077 yilda 4. Henry Kanusa qalasidagi patriarx saroyiga bo'yin egib kelishga majbur bo'ldi. Lekin patriarx uni qabul qilishni istamadi. Faqat ba'zi yuqori mansabli kishilarning o'rtaga tushishi natijasida uni qabul qilishga rozi bo'ldi. Qirol patriarxning huzuriga yalang'oyoq, ustiga eski kiyim kiygan holda kirib borib, patriarxning huzurida unga tavba qildi. Undan so'ng patriarx uning gunohini afv qildi. O'rta asrlarga kelib, patriarxlar imperator va qirollarda topilmagan kuch-qudrat va obro'-e'tiborga sohib bo'ldilar. Buncha kuch-qudratga ega bo'lsalar ham, ular din hokimiyatini va samoviy hukmlarni xalq orasida tatbiq qilib, undan boshqa qonunlarga qarshi kurash olib borishlari ularning xayollariga ham kelmagan edi. Yevropaliklarning nasroniylik diniga bo'lgan ishonchlarini yo'qolishi. Oxirgi asrlarga kelib, yevropaliklar orasida, xususan ilm insonlari orasida xristianlikka nisbatan qoniqmaslik keng va oshkor tarqala boshladi. Bunga asosan patriarxlarning o'z dinlariga qilgan xiyonatlari, mansablarini suiiste'mol qilganlari, dinlariga o'zlari tarafidan har turli xurofatlarni qo'shib tashlaganlari, kitoblarining asliga sharhlovchilarning gaplarini aralashtirishib, ularning gaplarini ham muqaddaslashtirishlari sabab bo'ldi. Ilm-fan rivojlangani sayin, sharhlovchilar tarafidan kirgizilgan va xristianlar tarafidan xatosiz deb bilingan ko'p ma'lumotlar voqelikka teskari bo'lib ko'rina boshladi. Bu narsa insonlar orasida dinga nisbatan ishonchlariga qattiq salbiy ta'sir ko'rsata boshladi. Injil va Tavrotda kelgan xurofatlarni to'g'ri deb bilmagan ilm odamlari birin-ketin bu kitoblarni tanqid qila boshladi. Buning natijasini yomon bo'lishini yaxshi bilgan patriarxlar ularga qarshi tergov va azob berish punktlarini ko'paytirdilar. Bu punktlar insonlarning onalaridan emgan sutlarini og'izlaridan keltirib tashladi. Yevropaliklar dunyoga kelganlaridan pushaymon bo'ldilar. Kanisaning bu vahshiyliklarga sabr qilolmagan jadidchilar ildizdan inqilob qilish harakatiga tushib qoldilar. Ular kanisaga, uning muassasalariga, rohib va patriarxlarga qarshi urush e'lon qildilar. Ularga aloqador bo'lgan tushunchalar, madaniyatlar, ilm, axloq, ta'lim sistemalariga qarshi keng ko'lamli kurash olib bordilar. Ular avvalo xristianlarga, undan so'ng esa butun dinlarga qarshi urush ochdilar. Jadidchilar din deganda, ularning xayollariga xurofatlarga to'la voqelikdan uzoq bo'lgan xristianlik
va vahshiylik, budbinlik ularning ajralmas sifatlariga aylanib ketgan ta'magir rohiblar yoki butparastlik kabi boshqa botil dinlar kelardi.